Assalomu alaykum aziz do'stlar, mazkur videorolikda husnbuzarlar, ya'ni ugrilar ichida nima bor va ugrilar nima sababdan paydo bo'ladi. Ugrilardan qutulish yo'llari haqida gaplashib o'tamiz. Ugrilar bu juda ko'pchilik duchor bo'ladigan bosh og'rig'i desak mubolag'a bo'lmaydi. Ugrilarni siqish mumkinmi? Ulardan qutulish uchun nima qilish kerak va ahvol yanada yomonlashmasligi uchun qanday xatolarga yo'l qo'ymaslik kerak? Mazkur savollar ko'pchilikni qiziqtiradi. Shu sababdan ugrilar haqida qisqacha nazariy ma'lumot berib o'taman. Inson teri ostida yog' bezlari mavjuddir. Mazkur bezlarning vazifasi terini himoyalashdan iboratdir. Afsuski, mana shu yog' bezlari bakteriyalarning rivojlanishi uchun qulay sharoitga egadir. Agarda yog' bezlari ko'p yog' ishlab chiqarishni boshlasa, terida yog' to'planib boradi va mazkur joyda bakteriyalar rivojlana boshlaydi. Inson organizmi bakteriyalarni ko'payganini sezgan zahoti u yerga leukotsitlarni yubora boshlaydi. Aynan leukotsitlar va bakteriyalar o'rtasida o'zaro kurash kechgan joyda qizarish, yiring yig'ila boshlaydi va natijada bahaybat ugri hosil bo'ladi. Bunday vaziyatlarda nima qilish kerak? Birinchidan, hech qachon ugrini siqa ko'rmang. Balki ugri siqish siz uchun yoqimli mashg'ulotlardan biridir, lekin aslo sizning teringiz uchun emas. Bunga bir nechta sabab bordir. Siqilgan joyning teri butunligi buziladi va bu o'z navbatida teri ostida yanada xavfliroq bakteriyalar tushib, vaziyatni yanada og'irlashishiga olib keladi. Siqilgan joy keyinchalik chandiq bo'lib, sizning ko'rinishingizni yanada yomonlashishiga olib keladi. Demak, ugrini siqmaslik to'g'risida bir to'xtamga kelib oldik. Ikkinchidan, ugrini siqmasdan ulardan qanday qutulish mumkin? Buni bir nechta tabiiy yo'llari mavjuddir. Birinchi usul bu oddiy piyoz. Piyoz tarkibida bakteriyalarga qarshi kurashuvchi moddalar mavjuddir. Qalin kesilgan piyoz bo'lagini olib, ugriga 10 daqiqa bosib turing. Natijada ugrilar qurib va bu ishni siz har kuni qaytarsangiz, ugrilardan qutula boshlaysiz. Keyingi usul bu oddiy aspirin. Aspirin sizning ugrilaringizdan qutulish uchun samarali yo'llardan biridir. 1-2 aspirinni olib maydalab va unga bir nechta tomchi suv qo'shib, hosil bo'lgan aralashmani ugrilaringizga suring va 10 daqiqa kuting. Aspirin ham ugrilaringizni qurib, tez yo'qolishiga yordam beradi. Endi ugrilarni yo'qotishda farmatsevtik, ya'ni dori-darmonlardan eng samarali bu mazlardir. Bunga misol qilib bir mazni maslahat beraman. Bu mazdan bir vaqtdan men ham foydalanganman va samarasini uzoq kutmaganman. Bu mazning nomi Zenirit. Qo'llab ko'ring, albatta samarasini bilasiz. Endi ugrilarni paydo bo'lishini oldini olish uchun maslahatlarga to'xtalib o'tsak, yog'li ovqat va mahsulotlarni kamroq tanovul qiling. Yong'oq, pista, bodomlarni tanovul qilishdan tiyiling. Oqsil va vitaminlarga boy mahsulotlarni va ko'katlarni ko'proq iste'mol qiling.